Odamboy Fedda odamga telefon olib berdi turibdi. Ishonsam bolam to'lab bilaman. Olib boraver, zo'r, ishonsa bo'ladi. Ko'ramiz, yaxshi. Umid Fedda odamga telefon olib berdi turibdi. Ertang birga olib bersam to'lab bilaman, men cho'lashib qolamanmi? Olib boraver, to'lab biladi. Bo'ldi, bir ko'ramiz desa. Jo'ra, ishonchlar aksiyaga yetib turibdi ekan. Eng arzoni shu ekan. Shu telefonni olali 235 ming so'mdan tushadi oyina. Jo'ra, to'shin to'lab bilasan, maqa ertang birga uyimga bitta odamlar kelib problema bo'lib bermaymi? To'layman, jo'ra, men ishonmaysanmi? Men sana ishonaman. Ishonishamiz-ku. Assalomu alaykum, do'konimizga xush kelibsizlar. Hozirda do'konimizda Yangi yil tuhfasi aksiyasi bo'lib turibdi. Bunda 5 million so'mlik narsa xarid etadigan bo'lsangiz, ikki xonali xonadon, 12 avtomobili va 250 dan ziyod qimmatbaho подарка lar qo'yilgan. Bu aksiyamiz 30 dekabrgacha amal etadi. Как раз 12 salomon deb berdim. Feddi, men odamga hech qachon kerakmidi? Mana bir iPhone 7 taxlab bering zo'rindan. Jo'ra, men ishonmaysanmi? Men sana ishonaman. Men ishoncha ishonaman. O'zi men keldim sen bu yerga. Men ishida ishlamayman lan. Men bir ish telefoni taxlab bera olmaysizmi? Ava bizada hech yerda ishlamasangiz ham bir pasport evaziga xohlagan mahsulotingizni xarid etsangiz bo'ladi. Rahmat. Feddi, men ham o'zim odamga o'zim telefon olganim. Bo'lmasa sen bu 12 sen utasan ekandan chopib ketaverasan ekan. Alam men utdim bu 12sini. Ishoncha rahmat, seni ishonching ham rahmat. Cocaïna, cocaïna, tu es ma femme.